Quyosh Allohga yetar ekanda, bo'ldi, chiqmayman ertaga der ekan. Qarang. Nimaga desa, shularga nur sochamanmi der ekan. Bittasi bittasi aferist. Alloh aytar ekan, ularning ichida yaxshilari ham bor der ekan. Yaxshilarni izlab charchadim deydi-yu. Men 15 yil go'rkov qidirdim aka. Topolmadim, go'rkov yo'q. Go'rkov bor, o'lganlarni ko'mamiz deyapti-da. Tirik odamga go'rkov yo'q dedi. Allohga ming qatlash shukr. Alloh menga sabr berdi. Eng zo'r narsa bilasizmi nima? Sabr. Sabr qilsangiz hamma narsani yengil chiqib ketadi. Quyosh Allohga yetar ekanda, bo'ldi, chiqmayman ertaga der ekan. Qarang. Nimaga desa, shularga nur sochamanmi der ekan. Bittasi bittasi aferist. Alloh aytar ekan, ularning ichida yaxshilari ham bor der ekan. Yaxshilarni izlab charchadim deydi-yu. Men 15 yil go'rkov qidirdim aka. Topolmadim, go'rkov yo'q. Go'rkov bor, o'lganlarni ko'mamiz deyapti-da. Tirik odamga go'rkov yo'q dedi. Allohga ming qatlash shukr.